Assalomu alaykum, Hazorasp Avtopress obunachilari. 22 aprel 2025 yil navbatdagi pressimizni sotdik. Razmerlar bilan tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Razmer akaligimizga razmeri 1.30 ga 2.30 bo'lgan. Taylarni ko'rsatib o'tdinglar. Taylari 1 oy turbo bo'ldi. Konteynerning ham bosh qismi 2 ikilik konteyner qo'yib berganmiz. Bu lasettilerin balonlari 15lik balonlari, krellari ham 2 2lik baquvvat bo'lgan. Ramalari shu yillar prinsiplerin baquvvat resorlarni qo'yib berganmiz. Фаркоп elektromontajlarni qilib berdik. Bu razmeri 1.30 ga 2.30 boyam bittasi ketgan, pol varianti ketgan. Murojaat uchun nomerlarimiz 99 dan 334 44 84, yana bitta nomerimiz 95 540 44 84. Bu Xorazm viloyati Hazorasp tumaniga ketyapti. Buni 8 million so'mga фаркоп larni ham elektromontajlarni ham qilib berdik. Kimga qanaqa sizda press kerak bo'ladigan bo'lsa, shu ekrandagi nomerlarga murojaat qilsangiz, har xil turda press ishlayapmiz. Otlar uchun, mol tashish uchun. Mana narkini ham syomka qilamiz. Hozir bu ham ketyapti. Mana bu yerda Buxoro ham kelib turibdi. Ikkita музык, bitta музык, har xil variant yasayapmiz. Layk bosib, obuna bo'lib, qo'llab quvvatlab tursangizlar, xudo xohlasa chiroyli qilib bo'lsani qilib beramiz. E'tiboringiz katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.